to'y marosimlarida ushbu ekonomik xususli transport vositasini haydovchisi transport vositasini qayta jihozlab man etilgan sirenalarni o'rnatib boshqarib bilganligi aniqlandi. Holat yuzasidan yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, ushbu avtomashina vaqtinchalik ushlab turish uchun jarima maydonchasiga joylashtirildi. Shu o'rinda eslatib o'tamiz, ushbu qurilmalarni o'rnatish ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 127-moddasida taqiqlangan, ya'ni ushbu qurilmalar musodara qilinib, bazaviy hisoblash miqdorining 5 baravar miqdorda jarima solinishiga sabab bo'ladi. Shunday ekan, barcha haydovchilarimizdan ushbu qurilmalarni o'rnatmasliklarini so'rab qolamiz, zero unutmang, qonun ustuvor, jazo muqarrar ekanligi albatta ta'minlanadi.